bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillahi robbill alamin vassalatu vassalam ala nabiyi muhammadin vaalahi alloh taolo qur'oni karimning ko'plab oyatlarida inson zotini odam farzandlarini azizu mukarram qilganini va uni boshqa o'zi yaratgan mavjudotlardan ustun qilgani haqida ko'plab oyatlarni nozil qilgan isrof surasining yetmishinchi oyatida shunday marhamat qilinadi ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بعد بس، أودم فرزاندنا بن بان عزيز مكرم قلدك. أنا قرقلك يدين ده ولا ولا كتر قيدك. و بس، أنجا كوبلة بوقنيمات لارنا رزق بيردك. <سؤال> و موجودة لاردا قيدك. va olloh subhanava taolo o'zi yaratgan mavjudotlarning afzallaridan bo'lgan farishtalarni butun umr umrlari davomida faqat unga sajda qilib faqatgina unga ibodat qiladigan farishtalarni odam zotiga sajda qilishga buyurgani haqida qur'onda shunday deydi deydieslangey muhammad alayhissalom biz farishtalarga odamga sajda qilinglar dedik ba'zi farishtalar sajda qildilar faqat yana iblis sajda qilmadi deb marhamat qiladi alloh taolo Qur'on karining boshqa oyatlarida o'zi yaratgan butun mavjudotlarni inson farzandining xizmatiga inson farzandining manfaatlari uchun xizmat qilishga bo'ysundirib qo'ygani haqida aytadi الله الذي خلق السماوات والأرض، وأنزل من السماء ماء، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الليل والنهار. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار. olloh osmonlar yerni yaratgan osmondan suv tushirib u ila mevalarni sizga rizq qilib chiqargan o'z amri ila dengizda suzmog'ingiz uchun kemalarni sizlarga xizmatkor qilib bergan anhorlarni sizga sizlarga beminnat xizmatkor qilib bergan zotdir u quyosh va oyni muttasil harakatlantiradigan qilib sizga sizning abringizga berib qo'ygan sizga bo'ysundirib qo'ygan zotdir shuningdek sizga kecha va kunduzni beminnat xizmat xizmatkor qilib qo'ygan zotdir alloh taolo shunday deb marhamat qiladi yuqorida aytilgan va shunga o'xshash boshqa oyatlarda alloh taolo inson farzandining qanchalik o'zining nazdida makonati baland ekanligiga ishora qiladi inson farzandining uh, makonati martabasi boshqa mavjudotlardan qanchalik ustun ekanligiga uh, marhamat uh, dalolat qiladigan oyatlarni qur'onda nozil qiladi bularning barchasi inson zotidagi qanaqadir alohida bir xususiyat alohida bir fazilat uchun emas balki alloh subhanaa taolo inson zotini yaxshi ko'rgani uchun inson zotiga o'z fazli marhamati bilan inson inson bo'lgani uchungina bergan ne'matlar bergan fazilatlar hisoblanadi alloh subhana taolo insonga shuncha ne'matlarni ustidan yog'dirib qo'ydi bularning evaziga alloh bandalaridan nimani so'rayapti alloh qur'oni karimda zoriyat surasida shunday deydi ma men ins va jinni jinlar va insonlarni faqatgina o'zimga ibodat qilish uchun yaratdim o'zimga ibodat qilish uchungina yaratdim deydi ibn abbos roziyallohu tanla anhu ushbu oyatning tafsirida shunday dedilar mana bu yerdagi men insonlar va jinni faqatgina o'zimga ibodat qilish uchungina yaratdim deganm jumladagi ma'no men insonlar va jinlarni faqatgina meni tanishlari uchungina yaratdim deb aytamiz deb aytadilar ibn abbos roziyallohu tanla anhun demak buyuk rabbimiz bizga bergan behisob ne'matlari evaziga ustimizdan yog'dirib qo'ygan ne'matlar evaziga bizdan faqatgina bitta narsa so'rayapti u ham bo'lsa o'zini tanish o'ziga ibodat qilishdir unga ibodat qilish nima bilan bo'ladi unga ibodat qilish uning amrlarini so'zsiz bajarish unga so'zsiz itoat qilish va nahiylardan qaytargan narsalardan qaytish bilan bo'ladi agar biz alloh subhanahu va ta taoloni amrlariga itoat qiladigan bo'lsak qaytarganlardan qaytadigan bo'lsak alloh taolo bizga oxiratda dunyodagidan ham ko'ra ko'proq ne'matlarni tayyorlab qo'ygani haqida xabar beradi alloh bayina surasida shunday deydi albatta iymon keltirgan va solih amal qilganlarga firdavs jannati manzil bo'ladi unda abadiy qoladilar undan ko'chishni istamaydilar deydi alloh demak bizga shuncha bergan ne'matlarni evaziga bizga bittagina narsa so'rayapti u ham o'zining zotiga ollohni o'zining zotiga ibodat qilish va shu ne'matlarga bergan ne'matlarga shukur qilish ekan ho'p bir kishi o'ziga agar turmush o'rtoq tanlaydigan bo'lsa erkak kishi bo'lsin ayol kishi bo'lsin o'ziga bir kishini turmush o'rtoqlikka nomzod deb biladigan bo'lsa o'sha kishining hayotini ikkir chikaragacha surishtiradi u odam qaysi oilada yetishib chiqqan qanday axloqli odam u va hokazo va hokazo ikkir chikiragacha surishtiradi juda ko'p vaqt sarflaydi bunga endi ө, dunyoda ma'lum bir muddat yigirma yil bo'lsin o'ttiz yil bo'lsin qirq yil bo'lsin yashaydigan kishisiga yani, kishini tikishisini tanish uchun yashaydigan umrguzarolik qiladigan kishini tanish uchun shuncha muddat shuncha vaqt sarflar ekan endi uni yaratgan bu ustidan to'liq ne'matlarni yog'dirib qo'ygan barcha mavjudotlarni unga xizmat qilib kıl, xizmatkor qilib qo'ygan robbisini tanish uchun qancha vaqt sarflash kerak ekani butun umrini sarflasa ham kamlik qilmaydimi musulmon demak musulmon kishining bo'yniga avvalo vojib bo'ladigan narsasi olloh subhanava taoloni tanish ekan alloh taoloning ma'rifatiga yetishishi ekan alloh taolo o'zi tanigandek rasululloh sollallohu alayhi vasallam tanitganlaridek alloh subhanaa taoloni tanishga harakat qilmog'i zarur ekan xo'sh alloh taoloni biz qanday taniymiz alloh taoloni bizga nima tanitadi bizga alloh subhana va taoloni ibodatlarning mag'zi bo'lgan e'tiqodimizni shariat ilmlarining gultoji bo'lgan aqoid fani tanitadi aqoid ilmi o'rgatadi avvalo biz aqoid ilmi aqoid fani dagi aqoid so'zi nimani anglashini nimani anglatishini bilib olishimiz zarur aqoid so'zi arabcha aqida so'zining ko'plik shakli hisoblanadi bu so'z aqoda yaqidu Iı, ya'ni bog'lanmoq degan fe'ldan olingan bo'lib mafulun ma'nosidagi falatun vaznda keladi shunga ko'ra demak ıı, aqida so'zi bog'langan aqoid so'zi esa bog'langan narsalar degan ma'noni anglatadi ya'ni nima nima bilan bog'lanadi qalb e, ishonishi kerak bo'lgan e'tiqod qilish kerak bo'lgan narsalar bilan bog'langani uchun shunday deb nomlangan bu a, aqida so'zini aqoid so'zini lug'aviy ma'nosi edi endi aqoid so'zining istilohiy ma'nosiga keladigan bo'lsak olimlarimiz shunday deb aytadilarro islom shariatdagi e'tiqodiy hukmlarni e'tiqodiy ahkomlarni o'rgatadigan fanga aqoid fani deyiladi ho'p bu yerda savol tug'ilishi mumkin e'tiqod o'zi nima degani e'tiqodiy hukmlar nima degani ho'p e'tiqodiy hukmlar degani ahkamul maqsudu at-tasdiq biha deganimaqsu faqatgina tasdiqlashni o'zi bilan kifoyalanadigan faqatgina tasdiqlashni o'zi bilan bo'ladigan hukmlarga e'tiqodiy hukmlar deyiladi ya'ni bu e'tiqodiy hukmlarni ishi tasdiqlashsi qalb bilan qalbni o'ziga o'zi bilangina bo'ladi ya'ni bitta narsani o'rganamiz aqidaviy bitta hukmni o'rganamiz ma'lum bir hukmni o'rganamiz o'sha uh, hukmni qalbimiz uh, bilan tasdiqlaymiz mana shu bilan o'sha e'tiqodiy hukmga amal qilgan bo'lamiz demak misol uchun uh, la illaha illalloh muhammadu rasululloh uh, aqidasi demak olloh subhanaha taolo yagona va muhammad alayhissalotu vassalom u kishinig payg'ambarlari qur'on alloh subhana taoni kitobi degan e'tiqodiy masala demak mana shularga qalbimiz bilan ishonadigan bo'lsak ollohni yagona zot ekaniga rasululloh sollollohu alayhi vassallam muhammad alayhissallotu vassalam llohni elchisi ekanliklariga qur'on olloh nozil qilgan kitob ekanliga qalbimiz bilan ishonadigan bo'lsak mana shunga qalbimiz bilan amal qilgan bo'lamiz ya'ni e'tiqodiy hukmga amal qilgan bo'lamiz va mana shu narsani o'ziga savob olaveramiz mana shu narsani o'ziga bardavom ravishda savob olaveramiz inshaalloh bugundan boshlab e, biz e, aqida ilmi darslarini boshlaymiz hammamiz birgalikda inshaalloh aqoi ilmini o'rganamiz ho'p biz qaysi aqidani o'rganamiz abu xurayra roziyallohu taola anhudan rivoyat qilingan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deydilar تفرقت اليهود على إحدى وسبعين أو اثنتين وسبعين فرقة والنصارى مثل ذلك وتفترق أمتي على ثلاثين وسبعين فرقة يهودي لار فرقة برفرقة يوكي مش كيك فرقة بولند دولار نصارى لار فرقة جفرقة دولار لار من أمتم يتمش وش فرقة بولند دولار باش قبل روايات إن بني إسرائيل تفرقت على ثنتين وسبعين ملة وتفترق أمتي على ثلاث وسبعين ملة كله في النار إلا ملة واحدة قالوا ومن هي يا رسول الله قال وما أنا عليه وأصحابي باش قبل رواية رسول الله تدلر. البت بني إسرائيل يتمشي كم ملة تقابلنا منين أمتهم يتمشي وش ملة faqat bitta millatdan boshqa hammasi do'zaxda bo'ladi ya'ni boshqa bitta millatdan boshqa hammasi do'zaxga kiradi o'sha bitta millat jannatga kiradi deyaptilar sahoba roziyallohu taola anhular so'radilar o'sha millat o'sha toifa o'sha firqa kim kime rasululloh deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki men va sahobalarimni yo'llarini tutganlargina o'sha millatdan hisoblanadilar do'zaxdan najot topib jannatga kiradilar dedilar boshqa bir hadisda ananas malik roziyallohu roaoh anhu sa rasululloh sollallohu alayhi vasallam يقول إن أمتي لا تجتمع على ضلالة فإذا رأيتم اختلافا فعليكم بالسواد الأعظم من أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه نروى يتقن هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم دان إشتم ديد أنس رضي الله عنه رسول الله حيث من أمتم زلالات نستقبر لشمايدة زلالات نستجملا مايدة agar sizlar ixtirofni ko'radigan bo'lsangizlar savodul azomni lozim tutinglar ya'ni katta jamoatni lozim tutinglar deydilar endi hadislarga bir boshdan qarab kelamiz birinchi hadisda rasululloh ummatlari hadislar bir birini sharhlayapti birinchi hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatlari yetmish uch firqaga bo'linishini aytdilar keyingi hadisda e o'sha yetmish uchta firqadan faqatgina bittasi e, najot topib qolganlarni hammasini do'zaxga kirishini aytdilar undan keyingi hadisda esa ho'p o'sha bitta toifa kim o'sha najot topadigan toifa kim degan savolga javob berib o'shalar savodil azom katta jamoatdir dedilar ulamolarimiz ushbu savodil azomdan murod bu yerda ahli sunna aval jamoa deb aytadilar ahli <todaylanbili> sunna al jamoani lulozim tutganlar deb aytadilar demak 73 uchta firqadan najot topgan bittagina toifa ahli sunna val jamoa ekan xo'p savol tug'iladi o'zi ahli sunna aval jamoa deganda kimni tushunamiz ahli sunna aval jaoa degan narsa qachon paydo bo'lgan degan savol tug'ilishi mumkin avvalo lug'aviy jihatdan ko'rib chiqaylik bu iborani demak ahli sunna va jamoadagi ahli so'zi mulazimun mulazimun yashayin bir narsani lozim tutuvchi o'sha narsani orqasidan yuruvchi degan ma'noni anglatadi sunnat esa majaa ani rasuli sollallohu alayhi taqrirotin ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan kelgan fe'llar so'zlar va taqrirotlarga aytiladi ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat bo'lib kelgan bizgaa yetib kelgan feyliy hadislar bo'lsin qavliy hadislar bo'lsin yoki rasululloh sollallohu alayhi vasallamnin taqrirotlari bo'lsin tasviqotlari bo'lsin hammasi sunnatni ichiga kiradi ki, jamoatchi jamoat degani rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yaxshilik bilan ergashib rasululloh sollallohu alayhi vassallamni yo'llarida yurib rasululloh sollallohu alayhi vasallam ulardan rozi bo'lgan kishilar jamoasiga ya'ni sahobalarga aytiladi demak ahli sunna aval jamoani iborasining ma'nosi sunnatni va jamoatni ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yo'llarini va rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yo'llarini tutgan uni dinni bizgaa yetkazib bergan sahobalarni lozim tutgan o'shalarga ergashganlar degan ma'noni anglatadi demak ahli sunna val jamoadan sunnatga va jamoatga rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlariga va sahobalarning sunnatlariga rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bizga yetkazgan narsalarni بذلك يلتر جان صحابة سنة العربية أخذوا سنة الجماعة والجماعة إمام غنيمي رحمة الله تعالى عليه أولئك الذين يتحولون إلى شرح العرش والمراد بطريقة أهل السنة والجماعة ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وهو ما دل عليه سواد الأعظم من المسلمين في كل زمان وهو الجماعة وهم الجماعة والطائفة الظاهرون على الحق والفرقة الناجية demak imom g'onimiy rahmatllohu alayh shunday deydilar bu yerda ahli sunna val jamoa yo'lidan murod rasululloh sollallohu alayhi vasallam va u kishining sahoba ikromlari tutgan yo'ldir va bu har bir zamonda savodul azomga dalolat qiladigan musulmonlar jamoasidir ular haqni ustida bo'lganlar va yetmish uchta toifadan najot topganlaridir demak mana shu yetmish uchta toifadan najot topgan yagona firqa ahli sunna val jamoa firqasi ahli sunna val jamoa mazhabi hisoblanadi ahli sunna val jamoaning ikkita yo'nalishi bor bular moturidiylik yo'nalishi va ash'ariylik yo'nalishi moturidiylik yo'nalishi o'zimizning vatandoshimiz imomul huda deb nomlangan imom moturiiy rahmatulloha nisbat beriladi ash'ariylik yo'nalishi esa ahli sunna val jamoaning katta ulamolaridan bo'lgan abul hasan ash'ariy rahmatulloh tal alayga nisbat beriladi imom boturiy rahmatulohu alayhi abu hanifaning yo'llariga abu hanifaning uslublariga ko'ra aqidani tushuntirib beradilar imom ashariy rahmatllohu tala alayhi esa imom shofiy rahmatullohu tal alayhining yo'llariga uslublariga ko'ra bizga aqidamizni tushuntirib beradilar ho'p savol tug'ilishi mumkin savol tug'ilishi mumkin o'zi aqida bitta bo'ladigan bo'lsa a uni e, ahli sunna aval jamoanin aqidasi bitta bo'ladigan bo'lsa a unga moturidiy deyishni yoki ash'ariyga nisbat berishni yoki abu hanifaga shofiyga nisbat berishni nima keragi bor to'g'ridan to'g'ri salaflarni o'zlaridan oladiga bo'lsak bo'lmaydm qur'on hadisdan to'g'ridan to'g'ri oladigan bo'lsak bo'lmaydimi deb savol tug'iladigan bo'lsa bir kishi savol beradigan bo'lsa quyidagicha javob beramiz ho'p bu yerda imom moturidiy yoki imom mash'ariy alayh bayon qilib berayotgan aqida bitta chunki to'g'ri te yo'l to'g'ri aqida bitta alloh subhanava taolo nozil qilgan aqida bitta odam alayhissalomdan boshlab to rasululloh sollallohu alayhi vassallamgacha bo'lgan aqida bitta aqida shariatlar fiqhiy hukmlar fariy haq o'zgarib turgan bo'lishi mumkin lekin odam alayhissalomga qaysi hukm nozil qilingan bo'lsa rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham xuddi o'sha hukmning o'zi nozil qilingan o'sha hukmlar o'sha e'tiqodiy hukmlarni o'zi berilgan chunki aqida bitta alloh subhana taolo zoti sifatlari zot, haqidagi to'g'ri e'tiqod bitta bu narsalarning barchasini bizga payg'ambarlar bir xil uslubda alloh taolo berganidek yetkazib berganlar demak imom motiriy rahmatlohi alayhi ham imom ashariy rahmatlohu alayhi ham tushuntirib berayotgan aqida bitta aslida bittaa bitta aqida faqat tushuntirib berish uslublari farq qiladi imom moturiy alayh ajamlar yurtida yashaganlar samarqandda yashaganlar u kishi aqidani ajamlarga tushuntirib berishlari kerak edi arab tilidan xabari bo'lmagan kishilarga tushuntirib berishlari kerak edi imom ashariy rahmatullohu alayhi o'sha paytdagi abbosiylarning markazi bo'lgan bag'dodda ijod qilganlar bag'dodda yashaganlar demak u kishi arablarga ilm ahliga aqidani to'g'ri aqidani tushuntirib berishlari kerak edi shuning uchun ularning oralaridagi uslub farq qiladi uslub farq qiladi biz salaflarning e'tiqodini xalaflardan o'rganishimizni ham haligisi shu xalaflardan o'rganishimizdan maqsad shu bizga xalaflar salaflarning gaplarini bizga tushunarli tarzda yetkazib beradilar biz abu hanifaning fahmlari bilan imom moturidiyning fahmlari bilan imom shofeiyning yoki imom ashariy rahmatlloh tafahmlari bilan qur'on hadisni tushunamiz deb javob beramiz ho'p ahli sunna al jamoa deganda demak imom moturidiy rahmatulloh ta'ala alayhi va imom ashariy rahmatullohu tala ning, demak e'tiqodiy mazhablari yo'nalishlari va bundan tashqari 4 ta fiqhiy mazhab ham ahli sunna ali jamoadan hisoblanadi lekin savol tug'ilishi mumkin fiqhiy mazhabda fiqhiy mazhabda to'rta to'rtta mazhabdan bittasida bo'lib aqidaviy mazhabda boshqa mazhabdan bo'ladigan bo'lsa bu ahli sunna aval jamoadan hisoblanadimi yo'qmi yo'q bunday javob beramizki agar aqidada to'g'ri bo'lmaydigan bo'lsa iiy mazhablarda to'rtta mazhabdan birini ushlaydigan bo'lsa ham ahli sunna aval jamoadan hisoblanmaydi agar imom motridiy mazhablarida bo'lsa va imom ashariy mazhablarida bo'ladigan bo'lsa shundan keyingina ular nima bo'ladi ahli sunna aval jamoadan hisoblanadi misol uchun tarixga misol uchun tarixga qaraydigan bo'lsak karromiylar karromiylar firqasi o'zining botil e'tiqodida bo'lgan lekin mazhabda hanafiy mazhabda bo'lgan ho'p mo'taziliklarga qaraydigan bo'lsak mo'tazilliklarning bir qismi hanafiy bo'lgan bir qismi shofiy bo'lgan lekin aqidaviy mazhabda na moturidiy na ashariy bo'lgan demak bir qismi hanafiy bo'lgan bir qismi shofiy bo'lgan demak bular ahli sunna va jamoadan hisoblanmaydi yoki mujassimalar mushabbihalarga qaraydigan bo'lsak ular Hanbali mazhabda bo'lganlar lekin aqidalar noto'g'ri bo'lgan demak ular ahli sunna va jamoadan hisoblanmaydilar ular ahli sunna aval jamoadan hisoblanmaydilar ahli sunnaval jamoada bo'lish uchun ash'ariy mazhabda yoki moturadiy mazhabda bo'lish talab qilinadi ho'p o'zi ahli sunna aval jamoa atamasi qachon kelib chiqdi ahli sunna aval jamoa atamasi qachon kelib chiqdi bu e'tiqod qachon kelib chiqdi degan savol tug'ilishi mumkin ho'p ahli sunna aval jamoa e'tiqodi rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib kelgan e'tiqoddir rasululloh bizga jabroil alayhissalom orqali olloh alloh subhanaa taolo jabroil alayhissalom orqali rasulullohga yuborgan e'tiqod mana shu e'tiqod ahli sunna val jamoa e'tiqodi faqat o'sha paytda ahli sunna val jamoa deb nomlanmagan lekin o'sha e'tiqod ahli sunna bugungi kunda aytayotgan e'tiqodimiz hammasi o'sha e'tiqod rasulullohdan kelgan e'tiqod faqat keyinchalik ahli sunna val jamoa deb nomlandi yillar o'tgandan keyin imom tobenlar davrlarida taba tobiinlar davrlarida turli ixtiloflar turli mazhablar botil firqalar ko'payib ketgandan keyin bu bbotil firqalar ko'payib ketgandan keyin to'g'ri to'g'ri e'tiqoddagi kishilarni sunnat qur'on va sunnatga asosan to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishilarni boshqalardan ajratib turish uchun ahli sunna va mana shu mazhabni to'g'ri e'tiqodda bo'lgan kishilarni ahli sunna va jamoa deb nomlandi ya'ni nima degani bu sunnat va jamoatga ergashganlar boshqalarchi desa demak bundan kelib chiqadigan boshqalar bid'at va zalolatga ergashganlar degan ma'no kelib chiqar ekan Xo'p, yana savol tug'ilishi mumkin nimaga aynan ahli sunna va jamoa, xo'p, mazhabini ikkita yo'nalishi e'tiqod rasulullohdan kelgan bo'lsa ham sahobalardan kelgan bo'lsa ham moturidiy yoki ash'ariy deb nomlangan mana shu savol ham tug'ilishi mumkin ho'p nega aynan moturidiy yoki nega aynan ashariy mazhab deb nomlangan buning hop sababi shundaki aynan mana shu imomlarimiz davrida turli firqalarning xuruji ko'paygan firqalar xuruj firqalarning turli yangi firqalar kelib chiqqan islomga har tomondan hujum bo'lgan mana shu paytda imom moturiy rahmatulloh alayhi ham alayi sog'lom e'tiqodni islom e'tiqodini qattiq qo'riqlaganlari uchun mana shu yo'lni qaytadan bizga tartiblab berganlari uchun moturidiy yoki ash'ariy e'tiqodi moturidiy yoki ash'ariy mazhabi deb ularga nisbat beriladi inshaalloh biz bugundan boshlab mana shu aqida darslarimizda xudo xohlasa ahli sunna avali jamoaning moturidiy yo'nalishi bo'yicha bizning yurtlarda mashhur bo'lgan bizning yurtlardagi musulmonlar e'tiqod qiladigan moturidiy moturidiylik yo'nalishi bo'yicha darslarni olib boramiz biz bu darslarni sirojiddin usmon yshey rohmatullohu taola alayhning badul omoliy baytlaridan foydalangan holda mana shu baytlar asosida olib boramiz bilamizki islom ilmlarining e, ko'p ilmlar islomning islomning ko'plab ilmlari ko'plab islomiy ilmlar yodlash oson bo'lishi uchun xotiraga yaxshi saqlanib qolishi uchun e, manzuma shaklida ham yoziladi baytlar shaklida she'r shaklda she'riy shaklda ham yoziladi o'sha asarlardan demak e, mo'tabar asarlardan ahli sunna va jamoaning mo'tabar matnlaridan hisoblangan usmon rashir rohmatlloh tala ta alayhning badul ul asarlari asosida olib boramiz darslarimizni xudo xohlasa sirojiddin usmon eshey haqlarida ozgina gapiradigan bo'lsak sirojiddin usmon eshey rahmatullohi tala a o'zimizning avvalo avvallari farg'ona vodiysiga qaraydigan o'sh viloyatida tug'ilganlar shuning uchun oshi deb nisbat beriladi u kishini hanafiy va moturudiy degan nisbatlari ham bor mazhabda hanafiy bo'lganlar e'tiqodda moturidiy mazhabda bo'lganlar kitoblarini ham baytlarini ham mana shu baytlarni ham aynan moturudiy mazhabi asosida yozganlar moturidiy mazhabi uslubi asosida bizga tushuntirib berganlar badul hobaduamoliy uh, manzumasi imlolarning boshlanishi degan ma'noni anglatib qasidatul lomiya ham deb nomlanadi chunki baytlarning hammasining o'sha misralarning oxiri lom bilan tugaydi baytlarning oxiri hammasi lom bilan tugaydi mana shunaqa lomlar bilan tugagani uchun qasidatul lomiya ham deb lanadi deb nomlanadi ushbu baytlarimiz oltmish sakkizta baytdan iborat hisoblanadi inshaalloh biz darslarimizni imom surodjiddin oshi rohmatulloh talaalayning badul omoliy asarlaridan o'rganishni boshlaymiz darslarimiz davomida usmonis rahmatllohu alayhining ushbu baytlarini sharhlab boramiz shu asosida inshaolloh aqidamizni o'rganamiz subhanaollohu va bihamdik ashadu As an iahailla antassalomu As alaykum va rahmatullohi va barakatuh